Nima ham deymiz? 2025 o'z nihoyasiga yetdi, 2026 yil ham kirib keldi. Hammani yaqinlarida gapi bor kabi, mani ham o'zimni gaplarim bor. Demak, eshitinglar. Hurmatli do'stlarim, sinfdoshlarim, qo'shnilarim, kasbdoshlarim, shogirdlarim, yaqinlarim, xotinlarim bo'lganlari, kelajakdagilari, o'ynashlarim, xullas kalom, bir martaliklari, ko'p martaliklari, hammanglar eshitinglar. Ayniqsa mani 41 yoshimda bir marta kuchim yetganda 4 marta talab qilganlari, yaxshilab eshitinglar. Sizlarga o'sha gapim. Mandan shuncha so'kish eshitdinglar. Mana shuncha asabimga tegdinglar 2025-yil. Iltimos. Iltimos. Yana bir marta iltimos. 2026-yili shu narsalar qaytarilmasligi uchun o'z ustinglarda ishlanglar. Tushundinglarmi? Ayni aytgancha, kimdan man qarzim bo'lsa, kechdim.